Zufaraki yaxshimisiz? Xudoga shukr, o'zingizga keldingiz. Nima bo'ldi, shuncha payt qayerda edingiz? Men yaxshiman, xotiraman. Men akam bilan gaplashishim kerak. Xo'p. Lekin siz oldin ayting, qayerda edingiz? Ish bilan bir joyga borgandim. Nima qildiyapsiz? Ish bilan borgan odam telefonini shunaqa yerga tashab ketadimi? Asal, qo'y xos, mendan hech narsa so'rama. Nimaga so'ramasligim kerak, Zufar aka? Nima deganingiz bu? Yoki menga ayting, yoki ichki ishlarga aytaman. Baribir ularga javob berishingizga to'g'ri keladi. Jinnimisan? Qanaqa ichki ishlar? Yig'ishtir bunaqa gaplaringni. 2 kunda men jinni bo'lay dedim, Zufar aka. Tushunaman seni. Xo'p, tushunsangiz nimaga aytmayapsiz? Ayta olmayman. Mendan so'rama. Baribir aytmayman. Asal, hozir holim yaxshi emas, qo'y so'rayverma. Bo'pti, xo'p, so'ramayman. Faqat bitta narsaga va'da bering. Boshqa seni hech qachon bunaqa yolg'iz tashlab ketmayman, deng. Va'da beraman. Sen tashlab ketmayman. Yolg'izlatib qo'ymayman. Doktor chaqir, boshim qattiq og'riyapti. Xo'p, hozir chaqiraman. Kozma aka, to'xtang. Ha? Tinchlikmi, biror gaping bormi? Ha, bor edi. Haligi Zufar topildi. Hammasi joyida. Topildimi? Ko'rdingmi? Men o'g'irlamabmanmi? Yo'q. To'g'ri aytgan ekansiz. Kecha kechqurun Asalni balnitsaga olib ketayotgandim. Zufarni eshigin tagiga tashlab ketishibdi. Tushunarli. Uni kim tashlab ketgan bo'lishi mumkin? Bilmadim. Menga shu narsada yordam bera olasizmi? Afsuski, yo'q. Agar topilmagan bo'lganda yordam berardim. Lekin topilgandan keyin o'g'irlagan odamlarni qidirish bu ahmoqlik. Kim bu? Men ishim emas. Yaxshisizlar, ichki ishlarga boringlar. Ha, anu kuni yordam beraman degandingiz-ku. To'g'ri, shunaqa degandim. Lekin unda Zufar topilmagandi. Yo, o'zi tinchlikmi, mendan nimandir bekitmayapsanmi? Zufarni o'g'irlab ketishgan. Xo'p. Keyin anu iflos Asalni xonasiga kirgan. Keyin u bola ham o'libdi. Nazarimda bularni orqasida kimdir bor. Shoshma, kim haqida gapiryapsan? Kim o'ldi? Kim Asalni xonasiga kirdi? Bitta bola ishxonamizda ishlaydi. Asalni yaxshi ko'rib qolgandi. Mayli, baribir siz uni kimligini tanimaysiz-ku. Ali haqida gapiryapsanmi? Siz uni qayerdan taniysiz? Bir-ikki marta ko'rishgandim. Yomon bo'lmasdi. Siz u bolani ko'rgansiz. Gaplashgansiz. Taniysiz. Lekin o'lganini eshitmagansiz-a? Kecha eshitdim. Nima demoqchi bo'lyapsan? Nima, saningcha u bolani ham men o'ldirdimmi? Yo'q, unaqa demayapman. Shu ishlarda menga yordam bering, deyapman. Mayli. Qo'yni hamchi o'zini oyog'idan osishadi. Uzr, Lola. Men senga yordam bera olmayman. Ish kech qolyapman. To'xtang, Kozim aka. Yana nima? Menga bir narsani to'g'risini aytasizmi? Gapir. Men bu ishlardan charchadim. Oxirgi 2 yil ichida hayotimda kutilmagan sinovlar juda ko'p bo'ldi. Mana Adizni o'limi ham oilamizni yana bir marta parchalanishiga sabab bo'ldi. Menga bir narsani ayting. Ashrafni siz otganmi deysiz? Senga o'sha paytda men javobimni aytgandim. Bundan boshqasi yo'q. To'xtang. Men aslida shu haqiqatni bilish uchun kelganman bu yerga.
hammasi yolg'onmidi? Haqiqati qolmagan ayoldan sadoqat kutdingizmi? Endi ayting, siz otganmidingiz Ashrafni? Seni tushundim. Ha. Ashrafni men otganman. Uni o'ldirmoqchi edim. Juda yaxshi. Bunga qanday qilib rozi bo'lishdi? O'zlari juda katta qarzga botishgan ekan. Boshqa choralari ham yo'q edi. Mani bir narsa shubhaga solyapti. Nima narsa? Men o'ylagandimki, Kozim shu yerni ko'zlagan edi. Va bu yerni olish uchun hamma narsa qiladi. Lekin men uni boshqa ishga yo'naltirdim. U esa hech ikkilanmay bunga rozi bo'pti. Aslida bu ishga rozi bo'lgan Purshid. Kozimni bundan xabari yo'qmish. Qanday qilib? Purshidni aytishi bo'yicha bundan 1.5 yil avval Purshid Kozimni hamma narsalarini sotib chet elga qochib ketgan. Keyin o'zicha bir ish qilmoqchi bo'lgan. U ish o'xshamagach, katta kredit olgan. Undan keyin Kozimni uchratgan va u bilan ishlashni taklif qilgan. Menimcha Xurshid Kozimga o'zini sodiqdek ko'rsatyapti. Sen bularni nega menga aytmading? Mana dada, aytyapman-ku. Sen ish hal bo'lganidan keyin aytyapsan. Ular meni zavodimga sherik bo'lishgan. Tushunyapsanmi? Men bu ishni senga qoldirgan edim. Sen ularni qarzga botganini bila turib qanday qilib ular bilan yana sherik bo'lding? Dada, men qayerda xato qildim? Sani xatoing menga shu narsalarni kech aytganing. Agar vaqtida aytganingda men ikki dunyoda ular bilan sherik bo'lmagan bo'lardim. Xo'p, dada, hammasini to'g'rilayman. Sen Kozim bilan ko'rish. Uni buyoqqa chaqir. Kozim bilan o'zingiz gaplashasizmi? O'zing bu ishni boshladingmi? Endi o'zing oxiriga yetkazasan. Mana tashqarida ishlarim bor. Xo'p, bo'ladi dada. Siz aytgandek qilaman. Zufar aka, to'xting. Qayoqqa ketyapsiz? Nimaga o'rningizdan turdingiz? Ishim bor edi. Sen uyga boraver, xo'p. Men uyga bormayman. Zufar aka, yuring, ichkariga kiraylik. Buguncha o'zingizga kelib oling. Ertaga qilasiz o'sha ishlaringizni. Men kasal emasman. Ahvolim ham yaxshi. Hozir doktor nima dedi sizga? Nimaga unaqa qaysar bo'lib qoldingiz? Qayerdaligingizni ham shuncha kun aytmayapsiz. Asal, sen o'zingni bos. Men yaxshiman. Faqat shu bir ikki kunchida bitmagan ishlarim bor. O'shani hal qilmasam bo'lmaydi. Siz umuman o'zingizni o'ylamayapsiz. Unaqa bo'lmaydi odam. Xuddi yosh boladek harakat qilyapsiz. Tushunaman. Lekin sen ham bitta narsani tushun. Nimani tushunasiz, Zufar aka? Nimani tushunishim kerakligini aytganingizda tushungan bo'lardim.
Agar otang bilan ko'rishish imkoniyati bo'lganda nima qilgan bo'larding? Nima demoqchisiz, tushunmadim. Otamni sog'indim. Ularni bir marta ko'rish uchun borimni berishga tayyorman. Hozir hatto o'zimni sog'lig'im ham qiziqtirmayapti. Ochiqroq gapiring. Keyin hammasini tushuntiraman. Hozir akang bilan uchrashmasam bo'lmaydi. Xo'p, yaxshi. Siz tushundim. Lekin sizdan bitta narsani iltimos qilmoqchiman. Nima? Men u uyga qaytib bormayman. U ayol bilan yasholmayman boshqa. To'g'ri, hozir buni aytadigan vaqt emasdir. Hozir sizga buni tushuntirib ham bera olmayman. Keyin bafurji tushuntirib beraman. Lekin u uyga qaytmayman. Yaxshi. Esingda bo'lsa, o'tgan oyda bir uy olgandik. O'sha uyga ko'chamiz. Rostam? Xo'p, nima desiz shu? Bo'pti yur. Ichkarida hech narsa qolmadimi? Yo'q. Yaxshimisiz, Ranoxon? Menimcha bu yerdagi oxirgi kuningiz. Uzr. Sizni tanimadim. Lekin ko'zimga issiq ko'rinyapsiz. Aslida men sizlarga qarindosh bo'laman. Asalning qaynonasiman. Xo'p. Mana oldimga nima keldingiz? O'ylaymanki, u Kozimdan siz ham jabr ko'rgansiz, to'g'rimi? Ha. Shunaqa. Lekin sizga buni nima aloqasi bor? Siz uni qayerdan taniysiz? Kozimni men juda yaxshi taniyman. Siz haqingizda surishtirib, bir narsani eshitdim. Xo'sh, nimani? Siz Kozimni avvalgi ayoli bo'lasiz? Ha. Afsuski shunaqa. Xullas, mana bu yerga kelishimdan maqsad Kozimni qamatish. Sabab. Bu sizga nima kerak? Kozimni qamatishga sabablar juda ko'p. Lekin birorta ham dalil yo'q. Unda mendan nima xohlaysiz? Kozimni dalillari birortasi menda yo'q. To'g'ri. Lekin bir narsada yordam bera olishingiz mumkin. Agar rozi bo'lsangiz. Xo'p. Ayting-chi. Kiyo bola, buni qidirmayapsiz mabodo? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Qayerda edingiz? Hozir bu muhim emas. Nima unda muhimi?
Menga muhim narsa sizning qo'lingizda turibdi. Ha, to'g'ri aytasiz. Bu muhim. Lekin sizning hayotingizdan muhim emas. Qayerda edingiz? Aka. Mani qayerdaligim sizning qo'lingizdagi narsaga bog'liq bo'lyapti. Tushunarli. Demak, u odam sizni otangizni olib chiqish uchun sizdan haqqingizni kechishni talab qilgan. To'g'rimi? Yana bu yerlarni yarimni xohlayapti. Shunaqami? Ha. Xuddi shunaqa. Tiyo. Men sizni ishontirib aytishim mumkinki, u odam bu ishni ibla olmaydi. Aka. Hozir bu narsani gapiradigan holda emasman. Siz unga ishonyapsiz. Lekin menga yo'q. To'g'ri. Sizni tushunaman. O'rtada otangiz turibdi. Lekin menga ishoning. Bu odam bu ishni ibla olmaydi. Nimaga? Nimaga siz bu narsani ishonch bilan gapiryapsiz? Chunki Zulfiqor Ahmedovni o'sha insonlar tiqqan. Nima? Siz o'ylab gapiryapsizmi? Sizni olib ketishda Kozimni hech qanaqa quli yo'q. Lekin otangizni u yerga jo'natishda Kozimni quli bor. Menga dalil keltira olasizmi? Siz nimaga uni yolg'oniga dalil so'ramayapsiz-u? Lekin mani haqiqatimga dalil so'rayapsiz. Nimaga? Bu hujjatlarni oling. Lekin bu hujjatlarni sizning ko'nglingizni xotirjam qilish uchun beryapman. Sizga akalik maslahatim. Bu ishlarni qilmang. Agar otangiz hozir yoningizda bo'lganda ham sizga xuddi shu gapni aytgan bo'lardilar. Xo'p, siz tushundim. Menga aytingchi, otamga Kozim tuhmat qilib qamatganmi? Ha. Bunga dalilim kerak emas. Faqatgina bir yo'li bor. Kozim haqiqatni qonunni oldida tan olish kerak. Ana shundan keyin Zulfiqor aka ozodlikka chiqishlari mumkin. Bundan tashqari bu yerlar tugul, hattoki joningizni bersangiz ham qonunga qarshi chiqa olmaysiz. Siz odam bilan ko'rishganingizda men haqimda nimalar dedilar? Zulfiqor aka faqat siz haqingizda gapirdilar. Men shuni tushunib yetdimki, ular sizdan faxrlanadilar. Nimaga kulyapsiz? Menga buni tuyulmasdi. Ha, to'g'ri. Buni eshitdim. Lekin bir narsani biling. Shunday otalar borki, o'g'lidan faxrlanishni har lahzada aytishadi. Lekin shunday otalar borki, hamma narsani ichida saqlashadi. His-tuyg'ularini tashqariga chiqara olmaydi. Esimni tanimmanki, shu yoshimgacha otamdan faxrlanishni xohlardim. Xavotir olmang. Otangiz sizdan faxrlanadilar. Zulfiqor akamni faxrlansa arzugudek o'g'illari bor. Rahmat. Boradigan joyingiz bormi, Ranoxon? Bilmadim. Aslida bor. Lekin u yerga borgim kelmayapti. Nima sababdan? Boya Asalni gapirdingiz-ku. Xo'sh. O'shani onasi bilan oramiz yaxshi emas. Jamila bilanmi? Ha. Xuddi o'zi. Yaxshi. Unda tilimizni tez topar ekanmiz. Bir-birimizni yaxshi tushunar ekanmiz. Qani o'tiring. Rano. Hozir qayerga ketyapsiz? Ko'chada bir bitmagan ishim bor edi. Keyin
boshqa uyga ko'chmoqchi edim. Qaysi uyga ko'chyapsiz? Haligi. Tinchlikmi, Rano? Bu ayol bilan nima qilib yuribsiz? Siz buni kimligini bilasizmi? Bu ayol bizni qarindoshimiz ekan-ku. Ha. To'g'ri. Shunaqa. Siz endi Ranodan foydalanmoqchi bo'ldingizmi? Nimasidan foydalanaman buni? Shunchaki yordam so'ragani kelgandim. Yordam so'ragani? Qiziq gap bo'ldi. Ranoni sizga qanday yordami tegishi mumkin? Ko'zim. Ey, siz qanaqa ayolsiz? Tinch yurasizmi, yo'qmi? Nima qilmoqchisiz bilmayman-u. Lekin buni boshida eri bor, tushunyapsizmi? Opa, qizishmang. O'zingizni bosib oling. Ular to'g'ri gapirdilar. Siz ham ko'zimdan qasos olasiz deb o'ylagandim. Lekin siz unaqa qilmadingiz. Bu ayol kelib, ko'zimni qamash uchun mendan yordam so'radi. Men yo'dimadim. Chunki maqsadimiz bitta. Men bularga qo'limdan kelgancha yordam beraman, opa. Baribir, sen hech narsa qila olmaysan. Sizlar qilmoqchi bo'lgan hamma ishni men qilganman. Mayli, opa. Biz ham bir urinib ko'raylik. Rano, yur ketdik. Opa, bormayman. Nega? Nima uchun? Men Jamilani yuzini ham qaytib ko'rish xolamayman. Qorasini ham ko'rmay. Sizdan bitta iltimos. O'g'limni olib kelibering. Maylimi? Sen nimaga bunaqa ish qilyapsan? Buni sizga hozir ayta olmayman. Men ko'zim sabab erimdan ayrilishimga ozgina qoldi. Ko'zim sabab shu yerda yotib chiqdim. O'lishimga sal qoldi. Endi hammasiga ko'z yumib ketishim kerakmi? Yo'q, uzr. Men unaqa qila olmayman. Siz unutgandirsiz. Ranoxon, sizga o'zim uyo beraman. Bemalol o'zingiz yashayverasiz. Siz uyo berasizmi? Hali bu ishlaringizga javob berasiz siz. Mayli. Javob bersak beraveramiz. Ranoxon, ketdikmi? Deyishni ham bilmayman. Sog' bo'ling. Nima? Tushunmadim. Siz hozir shunda hamkorlikni bekor qilmoqchimisiz? Albatta. Otam yaxshilab o'ylab bu qaroridan qaytdilar. Men sizlar bilan o'yin qilmagandim. Sizlar noto'g'ri tushunmaysizlar deb hatto bu yerga yordamchim Xurshidni jo'natgandim. Lekin sizlar shunda ham menga ishonmadinglar. Biz o'zi aslida mana shu yerga sarmoya kiritmoqchi edik. Yo'q. Bizga sizning sarmoyangiz kerak emas. O'zimizning pulimiz yetarli. Sizning gapingizga keladigan bo'lsak, men Xurshidga tushuntirganman. Bundan tashqari, siz Xurshidni qarz bo'lib ketganini undan keyin siz oldingizga kelganini bilarmidingiz? Nima haqida gaplashyapti deb o'ylaysiz? Bilmadim. Lekin menga qiziq. Ha, menga ham. Menga ko'zim bosgan har bitta qadam qiziq. Nimaga? Ko'zim bo'lgani uchun. Masalan, men ko'zimni tulkiga o'xshataman. To'g'ri. Go'dasi ayiqqa o'xshaydi. Lekin buni ich tulki. Mayetti deysiz.
Zulfiqor akani ham shu qamatgan. Meni ko'nglim sezmasa, yuragim bir narsani sezmaydi. Said, kamroq gapir, xayolim buzyapsan. O, xayol deganingizga. Kecha xayol surib o'tirib bir narsani angladim. Menimcha bular haqida bilmaysiz. Bilganingizda mana oldim-da, bunaqa mag'rur turmasdingiz. Men bularni hammasini bilsam ham, opamning hurmati sizga yordam bergim keldi. Saxovatingiz kerak emas. Men o'zimni kunimni ko'ra olaman. Endi Xurshidni qarzga botganiga keladigan bo'lsak, siz hozir atayin ikkalamizni urushtirish uchun shunaqa qilyapsiz, to'g'rimi? Odam qanaqa bo'lsa, boshqalarni ham xuddi shunaqa inson deb o'ylar ekan. Sizlarni urushtirib menga nima foyda? Men o'zimni yo'limda. Sizlar o'z yo'linglarda yuribsizlar. Aytmoqchimanki, men sizga yordam bermoqchi edim. O'ylab qarasam, katta xato qilgan ekanman. Odam to'g'ri aytgan ekanlar. Bu kurri go'r tuzatar ekan. To'g'ri edis. Agar o'sha inson bukur bo'lib tug'ilgan bo'lsa, lekin mana salla yoki sallarga o'xshagan odamlar bukur qildilaring. Endi o'zlaringcha menga yordam bermoqchi bo'lyapsizlarmi? Qozimboy, haddingizdan oshmang. Qozimni boyligi qoldimi? Bir umidim bor edi, to'g'ri yashash. Buni ham sizlar barbod qilyapsizlar. To'g'ri yashash. Xo'p, nimaga asoslanib bunday deyapsiz? G'ulom Aliyevni bilmasak, yurgan ekanmiz-da shuncha payta. Bu bilan nima demoqchi bo'lyapsiz? Otangni noqonuniy ishiga meni sherik qilib, qamalib ketishimni xohlaganmiding? Tushunmadim. Sen yo soddasan, yo menga o'zingni shunaqa ko'rsatyapsan. Qozim, to'g'risi, men bu narsalar haqida bilmayman. To'g'risini ayting. Yo, u bu o'ynashingizkidami deysiz? Said, ha, hech boshingga urishganmi? Boshingga urishmaganmi deb so'rang. Shunda to'g'riroq bo'lardi. Yaxshi. Bilmay yuraver. Lekin aytib qo'yay. Men xulasam, orqamdan sallani olib ketaman. Shartnomani Xurshid bilan qilgansan. Bu ishni u bilan hal qil. Agar sallani kasringa men qolsam, hozir aytganimni qilaman. Sotganni men ham sotaman. Sola yaxshimi? Bunda sizning qo'lingiz bor deb o'ylagandim. Nimaga darrov fikringizdan qaytdingiz? Asad sizning qo'lingiz yo'ligini aytdi. Yo'q, ey. Asadmi? Mana shunaqa dedimi? Bo'lishi mumkin emas. Ha, shunaqa dedi. Siz faqat ularni noto'g'ri o'ylayapsiz. Xo'p. Shunaqa qilib, 2 kundan beri qayerda edingiz? 2 kun yo'ligimni bilgan odam qayerdaligini men biladi, menimcha. Bilardim. Men sizni o'ldirib yana bitta jinoyat qilmoqchi edim, to'g'rimi? Endi ko'nglingiz joyiga tushdimi? Bilasizmi? Bizda shunaqa narsa bor-da. Odam o'zgarmoqchi bo'lsa, unga qo'yib berishmaydi. Sal o'zgarishi bilan yana bitta o'yin yo hunarni boshlabdi. Bu uni yangi niqobi deyishadi. Lekin odam o'zgarib turadi. Vaziyatga qarab. Men avval boshqacha edim. Endi o'zgarmoqchiman. Sizlar esa meni odam o'g'irliganlikda, firibgarlikda ayblayapsizlar. Lekin bu sifatlar sizda bor. Shuning uchun mayli, buni qo'ying. Hozir o'zgaryapman dedingiz-ku. Shu gapingizni eshitib, yoshligimda eshitgan bir narsam esimga tushib ketdi. Xo'sh, nima narsa ekan? Tog'larni joyidan siljidi desa, ishonganim, lekin odamni fe'li o'zgardi desa ishonmagin, deyishgan. Endi Zufarjon, yoshlikda eshitgan hamma narsaga ham ishonavermang. Yoshlikda ertaga ham eshitganmiz. Xo'p, mayli. Mendan nima xohlayapsiz? Otamga qilgan tuhmatingni tan olib,
ularni qilmagan aybini bo'yningga olasan. Yaxshi, tan olaman. Unda yur ichki ishlarga. Tan olaman. Faqat buni dalilini keltirsang. Nima, men ahmoq o'xshaymanmi? Qayerdan olding bu gapni? Ishonchliman bu odam. Aqlli gapirishni o'rganmisanmi? Hayot shunga majbur qilar ekan. Agar rostdan ham men otangga tuhmat qilganimni isbotlamoqchi bo'lsang, menga dalil keltir. Shunaqa dalil keltirginki, senga hech qanaqasiga makr qila olmay. Yaxshi. Unda kut. Tez kunda ichki ishlarda o'sha dalil bilan ko'rishamiz. Yo, uni tushundim. Lekin men tushunmagan bir narsa bor-da. Xo'p, qani ayt, nimani tushunmayapsan? Men o'sha siz aytgan hujjatlarni iloji boricha Melisaga yuborishga harakat qilyapman. Lekin Kozim bilan Xurshidni bu ishga qanaq qilib qo'shaman? Ey, Said. Ha, bu hal bo'lgan. Yo. Qanaqasiga? Alavo, Asad boru. Xo'sh-xo'sh. O'zi bilmagan holda Xurshid bilan shartnoma qilib qo'ygan. Ha, Xurshid bo'lsa, hammadan qarz. Bu birinchidan. Ha. Keyin bu ishga Kozim aralashyapti. Uchinchidan, ular aralashayotgan ish. G'ulomma ishi. G'ulom esa bu ishlarni ancha oldin boshlagan. U odam g'ulom. Nima qilib o'tiribsiz bu yerda? Maziz yaxshimi? Xavotirim yaxshiman. O'zing nimaga darrov bu yerga kelding? Sizdan xavotir oldim. Yana Maziz qochib qolsa, mitta o'zingiz nima qilasiz? Asar, yosh bola emasman-ku. Men uchun shunaqasiz. Yo'q. Qaytgancha kim bilan gaplashdim. Ularga to'g'risini aytdingizmi? Yo'q, aytmadim. Xo'p, unda nimani gaplashdinglar? Otam haqida gapirdilar. Bilasanmi, Asar? Otam mendan faxrlanar ekanlar. Nima? Buni bilmasmidingiz? Men boshqacha o'ylagan ekanman. Siz hamma narsa haqida boshqacha fikrda bo'lasiz. Ichimda nimadir o'sha odamga ishonyapti. Menimcha, odam otamni olib chiqa oladi. Nima deysan? Nimalar deyapsiz, Zufar aka? Nima, siz rostdan bu yoni unga xatlab bermoqchimisiz? Hozir shuni o'ylayapman. Men yana bir marta o'sha odam bilan uchrashib gaplashib ko'rishim kerak. Siz nima o'lmoqchimisiz? Siz hech meni o'ylaysizmi o'zi? Men qanaqa ahvolga tushganimni bilasizmi o'zi? Ha, eshitdim. Qidirmagan joying qolmadi. Sal qolsa o'zing qidiruv e'lon qilar ekansan. Qidiruv ber bo'ldim. Kimga aytding? Seni Zarinaga aytdim. Keyin... Keyin nima? Keyin... Ammajonga ham aytdim. Nima? Voy, asarsan jinni ro'misan? Aytdim men boya ammam telefon qilib yo'lga chiqaman degandilar. Shunga ekan-da? Shuning uchun. Yaxshi ham 2 kun bo'lmaganim. Agar 2 hafta bo'lmasam, hammani chaqirib janoza o'qib o'rgangansan-da? Tovba. Nima qilishim kerak edi, Zufar aka? Sizdan xavotir oldim. Nima qilishimni ham bilmadim. Aqldan o'zib dedim. Xavotirma. Endi har doim yoningda bo'laman. Bu meni ham ko'ringchi. Nima qilar kim men sizni? O'zi sizni jazolashim kerak. Jazosi ko'p odamni nima qilasan jazolab?
bo'pti. Hazillashdim. Ketamizmi? Qatki. Ha, uyi kalt xonam dedi. Mandan xafamassiz, ha? To'g'risini ayting. Nimada? O'sha uyimizga qaytib borgim kelmaganiga. Yo'q, aksincha xursandman. Xudo o'zimga bersa, bir yilga qolmasdan xuddi shunaqa uy sotib olaman. Xudo xohlasa, aytganingiz kelsin. Undan ham zo'r uyimiz bo'ladi. Ketdingmi? Shunchaki biz haqiqatni ro'yobga chiqaryapmiz. Vas ham ularni jinoyatiga sherik bo'lib qolmayapsan. Ha, biz shunchaki toza yo'ldan ketyapmiz-a? Ha. Ha. Menda ham vijdon degan narsa bor. Bor, bor. Ota, haligi choydan nablab kelaymi? Ha, qoyil. O'zimizdan kelgan. Rahmat, otangga rahmat. Bilasan-da, haqiqiy o'g'limsan-da mana. Faqat ikki qoshiqdan ortiqcha soma. Shundaymi? Ikki qoshiq. Ikki qoshiq. Yetarli. Yetadi. Ko'pi-ko'p. Ko'pi-ko'p. Xo'p bo'ladi. Hozirda mana ota. Ha, ota o'g'il. Bir maza qilib ichaylik, ota bola. Ha, o'g'il, ha, barakalla, barakalla. Ha, mayli. Hozir kelaman. Yashavar. Kiraqo. To'g'ri, uyunchalik katta emas. Lekin senga so'z beraman, bir yilda... Bo'ldi. Men uchun boylik muhim emas. Siz yonimda bo'lsangiz bo'ldi. Menga boshqa hech nima kerak emas. Asal, senga juda ko'p gaplar gapirgim kelyapti, lekin... Nima lekin? Bilmadim, negadir ko'nglim g'ash. Har safar bir-birimizga endi yaqinlashganimizda hayotimizda xavfli burilishlar bo'lyapti. Unaqa narsalarni o'ylamang. Hozir faqat o'zimiz haqimizda o'ylashimiz kerak. Qo'ying, hammasi sekin-sekin iziga tushib ketadi, xo'p? Asal. Masalan, uy menga boshidan yoqqan, hech ham kichkina emas. Asal. Endi siz o'zingiz katta uyda turganingiz uchun ko'nika olmaysiz. Menga buni umuman farqi yo'q. Asal, men seni juda sevaman. Men bir narsani endi tushundim. Nimani? Senga uylanib xato qilmagan ekanman. Nima? Siz hali shu paytgacha xato qilganman deb yurganmidingiz? Yo'q, endi orada ancha urishdik shunga. Boring-ne. Xafa bo'ldim. Bo'pti, xafa bo'lma. Seni juda qattiq sevaman. Bilaman. Meni sevmaysiz. Sevganingizda yig'latmagan bo'lardingiz. Necha marta o'sha Nargiza bilan ko'rdim sizni. Balki menga nima xiyonat qilgansiz demoqchimisan? Jinni bo'lib qopsan. Bo'pti, xo'p. Ishondim. Sen menga Xudoni bergan eng chiroyli sovg'asisan. Sansiz men hayotimni tasavvur qila olmayman. Menda ham shunaqa. Siz mansiz hayotingizni tasavvur qila olmas ekansiz. Mansizsiz yasha olmayman. Yo'g'i. Meni bunchalik sevishini bilmagan ekanman. Mana bildingiz. Asal, bitta gap aytaymi? Ayting. Gapirasmi o'zi? Qornim ochdi. Nimadir tayyorlayver. Nima? Hech narsa tayyorlab bermayman. Bugun och uxlaysiz. To'xta, Asal, hazillashdim. San jiddiy gapiryapsanmi, Xurshid? Yo hazillashyapsanmi? Hazillashadiganga o'xshayapmanmi? Shuncha kredit, ha? Mani nima narsaga tiqib qo'yding? Hozir bilasanmi, xonavayron bo'lib ketaman, ey. Kozim, xafa bo'lmagan u. San shunga loyiqsan. Loyiqman?
loyiqman. Lekin seni qo'lingdami? Kelib, kelib, ha? Mani kimligimni hech kim bilmasa ham, sen yaxshi bilasan-u. Senga yana bir marta ishongandim, Xurshid. Shuncha kreditni mana bo'ynimga qo'yib ketasanmi? Ha? Senda vijdon bormi? Vijdon haqida hamma gapirsa ham, sen gapirma. Sen masmi shuncha kreditni mana bo'ynimga qo'yib ketgan? Qaytar dunyo deyishadi. Endi battar bo'l. Shuncha qarz bilan. Bo'yningga yana zavod ishlari ham tushdi. O'zing bilmagan holatda o'sha noqonuniy ishga aralashib qolding. Lekin bu mani ishim emas edi. Bu Xudoning ishi. Senga bergan sovg'asi uni. Hadimay seni kelib ichki ishlar xodimlari olib ketsa kerak. Hech qachon. Shu paytgacha tutolishmagan. Shu vaqtgacha bitta dalil keltira olmadi. Endi tushadimi? Ha? Bu cho'pchagingni borib katta xolangga ayt. Kozim, mandan xafa bo'lma. Man faqat o'sha paytda menga to'latgan pullaringni qaytarib oldim. Yo'q. Mayli. Xurshid, men shuncha vaziyatdan chiqib ketdim. Bunisidan chiqib ketaman. O'sha chiqib ketgan kunim o'zingni bekintirishga joy top. Bo'lmasa, seni tutsam, boshingga it kunini solaman. Endi yo'qol. Bo'pti. Mandan xafa bo'lma. Ko'rishguncha og'ayni. Agar ko'rishsak. Bo'lmasa, mayli. Restore deyapti. Shuncha pul, shuncha kredit, shuncha qarz. Yana g'ulomni ishlari ham bo'ynimda turibdi. Hozir uyga borishim xato. O'zim berkinishga joy qidiraman shekilli. Kozim aka haligacha kelmadilarmi? Telefonizni kutayotgandim. Men bir narsani bildim. Men o'sha paytda o'lachizga ham bor gapni aytgandim. Men bugun bir haqiqatni bildim. Otamni sizning o'g'lingiz qilmatgan ekan. Nima?
Shunaqa bo'lsa nima qildi deysizmi? Bu masalani o'ldiraman men ras. Tinch qo'ylaring mana. Zufar aka. Oilani tinch qo'ylaring. Zufar aka. Shundaymi? Mendan xohlaganingni ola olmaysanlar. Bo'ldi. Bo'ldi qiling. Zufar aka bo'ldi, o'zingizni bossing. Men ularni o'ldiraman. Zufar aka. Zufar aka qon. Zufar aka. Yana qonayapti. Asabiylashmayin degandim. Tez yordam chaqir. Bo'sh. Hozir. Bo'shim. Zufar aka. Zufar aka. Zufar aka ko'zingizni oching. Zufar aka. Oching ko'zingizni Zufar aka iltimos. Zufar aka. Zufar aka iltimos. Oching ko'zingizni Zufar aka iltimos. İltimos, oching Zufar aka, oching, qo'rqityapsiz meni. Zufar aka, iltimos. Oching ko'zingizni. Zufar aka, qo'rqyapman. İltimos, oching ko'zingizni. Zufar aka. İltimos, ko'zingizni oching.